Yoshlar, bugun yaratilayotgan jamiyki imkoniyat, sharoitlarning bari ular uchun yigit-qizlarning munosib kamol topishlari, zamon bilan hamnafas, intellektual salohiyatli kadr sifatida shakllanishlari eng oliy maqsadlardan. Shu boisdan ularni tadbirkorlikka jalb etish, biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash masalalari doimiy e'tiborda. Bugungi kunda 42808 nafar yoshlar istiqomat qilayotgan Chilonzor tumanida tashkil etilgan uchrashuv va tadbirlardan muxbirimiz xabar beradi. Chilonzor tumanida o'tkazilgan keng qamrovli tadbirning birinchi kuni tuman hokimi va yoshlarning uchrashuvi bilan boshlandi. Suhbatda aholining, xususan yoshlarning bandligini ta'minlash va ularni tadbirkorlikka jalb etish kambag'allikning oldini olishda muhimligi ta'kidlandi. Shuningdek, uchrashuvda tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lganlarning 9 nafariga sertifikat topshirildi. Mazkur sertifikat 48 soatlik tadbirkorlik kurslarida tahsil olgan bo'lajak ishbilarmonlarga 33 million so'm miqdorida imtiyozli kredit olish va mustaqil ish boshlash imkonini beradi. O'quv kursi tashkil etilganligi haqida xabar topdim va Chilonzor tumaniga kelib 48 soatlik o'quv kursida o'qidim. Kelajakda endi o'zimni biznesimni yo'lga qo'ymoqchiman. Shu o'rinda bugungi kunda Chilonzor tumanida 42880 nafar yoshlar istiqomat qilayotganini ta'kidlash o'rinli. Ularning bir qismi Chilonzorlik yoshlar uchun tashkil etilgan ekskursiyalarda ikki guruhga bo'lingan holda faol ishtirok etishdi. Birinchi guruhning ekskursiya xaritasidagi dastlabki manzil ikkinchi Charx Kamolon mahallasidagi ko'p qavatli uy-joyning yerto'lasida tashkil etilgan o'quv markazi bo'ldi. Bu yerda 20 nafarga yaqin yosh o'qituvchi 200 dan ortiq yoshlarga zamonaviy, talab yuqori bo'lgan jurnalistika, video montaj, grafika dizayni, operatorlik, ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat yuritish, xorijiy tillar, dublyaj kabi 10 dan ortiq yo'nalishlarda ta'lim berib keladilar. Shu vaqtning o'zida ikkinchi guruh vakillari esa kichik sanoat zonasi hududida joylashgan Turon Pasilinchini mahsulot ishlab chiqarish korxonasi faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. Shundan so'ng Sharq mahallasidagi ko'p qavatli uyning yerto'la qismida tashkil etilgan tikuvchilik korxonasida bo'lishdi. Birinchi radiotexnika kollejini bilan yaqinda shartnoma tuzdimiz. Ulardan 86 nafar talaba ham o'quv amaliyotini va keyinchalik bu ish bilan ta'minlanish haqida biz shartnoma tuzdimiz. Bugungi kunda bizda 50 dan oshu yoshlar jalb qilganmiz korxonamizga. Bu asosan mahallamiz ayollari va qizlaridan iborat. Keyingi manzil Tirsakobod mahallasidagi 37 sonli maktabgacha ta'lim muassasasi. Bu yerda yosh tarbiyachilarning mehnat faoliyati bilan tanishdilar. Shuningdek, Finland Butter xususiy korxonasida bo'lib o'tgan tadbir ham yoshlar uchun qiziqarli bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, ishlab chiqarish korxonasi ishchi xodimlarining 85%ini yosh kadrlar tashkil etadi. Mato yarang berish korxonasida esa yosh ishchi xodimlarning soni undan-da ko'p. Korxonada jarayonlar avtomatlashtirilganiga qaramasdan, u yerda yosh mutaxassislarga talab yuqori. Shu yerning o'zida bir guruh yoshlar bilan korxona ma'muriyati mehnat shartnomasini imzolashga kelishib oldi. Turli xil korxonalarga tashrif buyurdik va shulardan bittasi, ya'ni matolarga rang berish korxonasi bo'lib, bu yerda men o'zimni qiziqqan soham, ya'ni IT sohasi bo'yicha ish topdim. Eclair Cosmetics mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati ham yoshlarda qiziqish uyg'otdi. Bir necha yillar avval bir turdagi mahsulotni ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona bugungi kunda ayollar uchun 5 turdagi pardoz vositalarini dunyo bozoriga chiqarmoqda. Bo'sh ish o'rinlarimiz bor. Mutaxassislar bo'lsa, ximiklar, laborantlar boradigan bo'lsa, eshigimiz yana ham ochiq. Tadbirkorlikning asosi nafaqat puxta rejalashtirilgan g'oya, balki sarmoyaga ham bog'liq. Yoshlar Milliy bank sayohat bo'limiga tashrif buyurib, mazkur tijorat bankidagi kredit ajratish tizimi va boshqa xizmat turlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldilar. Bo'lajak tadbirkorlarning bu boradagi bilim va ko'nikmalarini orttirish maqsadidagi yana bir obyekt davlat xizmatlari markazi bo'ldi. Tadbirkorlik subyektini ochish uchun qaysi davlat idoralariga murojaat qilish, hujjatlar taqdim qilinishi haqida savollar bo'ldi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlaymiz va ularga tegishli tartibda tushuntirishlar berishga harakat qilamiz. Festivalning ikkinchi kuni sport mashg'ulotlari bilan boshlandi. Dastlab 1000 dan ortiq yoshlar 5000 qadam loyihasida jismoniy tayyorgarligini namoyish etdilar. Shundan so'ng ishtirokchilar Chilonzor tumanidagi 217 sonli umumta'lim maktabida tashkil etilgan to'garaklar faoliyati bilan tanishdilar. E'tiborlisi, to'garak qatnashchilari yaratgan san'at namunalarini savdoga chiqarib, sotilgan buyumlardan tushgan mablag'ning 50%ini o'z ehtiyojlari uchun ishlatadilar. Asosan 5-7 sinf o'quvchilar bilan ishlayman. Mana biz qilayotgan ishlarimizdan hamma xursand, ota-onasi juda ham xursand. Negaki bola darsdan keyin bekor yurmaydi. Tosh kuch sport zali yoshlarning bo'sh vaqtlarini samarali tashkil etishga yana bir misol. Bu yerda 4 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar turli sport seksiyalarida faol qatnashadilar.
Bugungi kunda mingdan ortiq yoshlar shug'ullanib keladi. Yoshlar uchun o'sha boks, kickboxing sport to'garaklarimiz mavjud. 7 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz uchun badiiy gimnastika, sport gimnastikasi hamda taekvondo sport turlari mavjud. Yoshlar uchun yangiliklar, taassurotlar, bilim va ko'nikmalarga boy bo'lgan keng qamrovli tadbirlar milliy o'yingohida tashkil etilgan bayram dasturi bilan yakuniga yetdi. O'ylaymanki, bunday ko'ngilochar dasturlar yoshlarimizni, talabalarimizni, umuman bugun ish o'qish bilan band bo'lmagan yoshlarimizni ham bir kayfiyatiga kayfiyat ulashadi. Navbatdagi tumanlarimizda ham aynan mana shu yoshlar oqshomiga o'xshagan tadbirlar tashkil etish rejamizda turibdi. Ochiq osmon ostida o'tkazilayotgan ushbu tadbirimiz juda quvnoq va ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Bunday tadbirlarimizni, konsert dasturlarimizni ko'p bo'lishini tilab qolamiz.